Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevadul kerim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلدان صحبت دارمزن دوم اترابز وقت بار برادر لرگا سوال جواب ركول لرمزن دوم اترابز Aldın, Şam'dan aldım, biraz sohbetleştik. Uşa sohbetimizde hem bazı savallar verilgen idi. Belki uşalarga tohtalıp ötemiz hazır. İnşallah yine kayıttırıp ötemiz. İlkim mevzu, Allah nasip kısa, bemalal. İş, zaruretleri, vacibatları bulmasından dem alıp biraz imanlaşış arzusu da bu gelilerini. Sohbatga davat qilamiz. Xo'p. Oldingi suhbatimizdagi savollarga to'xtalaylik. Akmalbek, bismillahirrohmanirrohim. Akmalbek Oxunov degan birodarimiz hali savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum domla, bizni islom dinimizda yarim oyni masjid gumbazida va boshqa joylarda ham qo'llaniladi. Şu haqida aytib bersangiz rahmat domla degan ekanlar. Men bu joyda yozuvli javob bergandim. Bu mavzuni o'sha Konstantiniyaning fathiga oidligi to'g'risida kichikroq bir 6 minut 41 sekundlik rolik qilgan ekanmiz. Uni tashlab qo'ydik. Inshaalloh o'sha joyda qisqa muxtasar shaklda berilgan o'shani bir eshitib ko'rish tavsiya qilinadi. Sen Xotamov degan birodarimiz savol bergan ekanlar g'usl mavzusida. Bir oftova suv g'usl qilishga yetarlikmi degan ekanlar. Ya'ni g'uslni sharti suvni yetkazish deyiladi. Ya'ni suv oqishligi shart emas. Qo'lingizni namlab, qo'lingizga suv olib, o'sha g'usl qilinadigan joylarni namlab chiqilsa, o'sha ham g'uslga o'taveradi. Biroz ko'rinmay qolyapti shekilli boshimiz. Demek bir oftova su bilen, bir oftova degende bizde abdasta deyiladi. Şu abdasta su tahminen bo'lsa 1 litr bo'lar, 1.5 litr, 2 litr su bo'lsa tahminen. İnşallah yetkisi bo'ladi şu bilen. Fakat bu joyda bitta muammo bor, soç kalın bo'lsa, soçning her bittasining orasiga su yetkazish kerak. Şu namlash ma'nosida bo'lsa ham. Usul şartlarida su yetiş gerek. Her kanda ikkita sochning orası ham quruq qolib ketsa usul bo'lmaydi. Shuning uchun Ali radhiyallohu anhu'dan bir asar bor. Sochimni düşmanni qirgan singari qiraman deganlar. Sochlari qalin bo'lgan, ko'p usulga ehtiyojlari tushadigan zot bo'lganlar, qaynoq inson bo'lganlar. O'shuning uchun sochlarini doim qirib yurgan ekanlar. Savolga shu bir oftova su agar bütün boshli badanga yetkaza olsangiz, albatta g'uslga yaraydi. Hop. Keyingi savolimiz. Zumrat xonim Xudoyberganova degan singlimiz savolga o'xshaganroq bir narsa aytgan ekanlar. Toshkentdan boshqa joyda galstuk taqish maylimi? Degan ekanlar. Biz Toshkentdamiz. Biz boshqa joyda deb o'yladilar shekilli. Yoki galistik masalası bu agar dini dinga taalluqli dini shiorlarda ifoda qilmasak ham musulmon odam uni taqish. Ha, yana qotib qoldi, yana ulandik. Demak, galistikni o'sha musulmon odam oddiy bir ish kunlariga, boshqa bir munosabatlar bilan taqishligida xaraj yo'q, dini shiorni bildirmaydi. Keyingi savollardan hmm.
Xo'p, Boburbek Samandarov degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Insonning savoblariga xatar soluvchi g'iybatdan boshqa yana qanaqa amallar bor? Debdilar. Insonning amallari qabul bo'lishligi uchun 3ta shart topilishi lozim. Har bir amal Alloh subhanahu va taoloning nazdida qabul amal deb e'tiborga olinish uchun 3ta shart topilishi kerak. Birinchisi niyat bo'lishi kerak. O'sha amalni savob umidida Allohning roziligini istab qilish kerak. Ikkinchisi ixlos bo'lishi kerak. Ixlos o'sha amalni faqat va faqat Allohning roziligiga atab qilish kerak. Uchinchisi amal shariatga muvofiq bo'lishi kerak. Shu 3ta shart topilsa, amalning Alloh nazdida qabuliyatiga va'da bor. Demak, shu 3ta shart topilsa, Allohning nazdida qabuliyatiga va'da bo'lsa, shu 3ta shart topilmasa, amal habata bo'ladi. 3ta shartdan biri topilmasa ham. Misol uchun, niyatsiz bir amalni bajardingiz. Namozga kirishyapsiz, niyatsiz o'qiyapsiz. Namoz namoz bo'lmaydi. Niyat farz. Boshqa mazhab ulamolarimiz niyatning farzligiga Buxoriyda boshqa sahih to'plamlardan kelgan Hazrat Umardan rivoyat qilingan innamal a'malu bin niyat va innama likulli imri'in ma nawa hadisini dalil qilishgan. Bizda Hanafilarda bu farzlikka dalolat qiladigan quvvatga ega emas. Nimaga? U ohad hadis. Ohad degani hadisning quvvat darajasi farzlikka dalolat qila olmaydi. Bizdagi niyatning farzligiga dalil oyatda bor. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo muxlisina lahuddin degan. Allohga ibodat qilishlikda dinni xolis Alloh uchun qiladigan zotlarning amallari qabul bo'lishiga shu niyatning dalolatiga shu oyat dalil. Ikkinchisi xolis bo'lishlik. Demak, niyat bo'lmasa amal qabul emas. Xolis bo'lmasa ham amal qabul bo'lmaydi. Xolis uning ziddi riyo bo'lishi mumkin. Xolislikning ziddi sum'a bo'lishi mumkin. Riyo xo'ja ko'rsin uchun qilinadigan amallar. Falonchi ko'rib qo'ysin, pistonchi tanib qo'ysin, falonchiga ko'rsatish uchun qilinsa, Allohning o'zigagina qilinishi mumkin kerak bo'lgan amallarni kimlar uchundir qilsa, u amal habata bo'ladi. Riyo bilan amal habata bo'lishligiga ahli sunna va jamoa ittifoq qiladi. Sum'a kimdir eshitsin, kimgadir eshittirib qo'yishlik uchun amal qilish. Misol uchun, Qur'on qiroatida eshittirib qoyil qilib qo'yishlik uchun ham amal qilaman desa, u ham amalni habata qiladi. Qiroat qiroat bo'laveradi, lekin savobidan mahrum bo'ladi. Yana ujub degan narsa bor. Ujub. Ujub inson o'zi qilayotgan amallaridan ajablanishligi. Oh, qoyila zo'r qilib qo'ydim-a, qotirib qo'ydim-a qilgan amal gaplar. O'sha narsa insonning qalbida aylanishligi va uning zohiriga amal bo'lib chiqib kelishligi insonning qilayotgan amallarini botil qilib qo'yadi. Ujub deydi buni. Ujub o'zidan o'zi ajablanish. Va bu Boburbek Samandarov birodarimiz aytganlaridek, g'iybat ham insonning amallarini boshqaga o'tib ketishligiga sabab bo'ladi. O'zi amalning habata bo'lishligiga emas, amallarining boshqa odamga nisbatan o'tib ketishiga va o'sha g'iybat qilinayotgan insonning yomonliklarini zimmasiga olishiga sabab bo'ladi. Va undan tashqari, g'iybat qilayotgan, ayblayotgan inson o'sha ayblayotgan gapiga o'zi tushmasdan o'lmaydi. Uning boshiga tushadi. Va yana boshqa bir qancha ishlar bor. Shirk, Allohga shirk keltirish amalni habata qiladi. Shirkni ochiq oydin katta shirk bor, kichik shirk bor. Riyo kichik shirk. Katta shirk ochiq oydin Allohni zotida, sifatlarida shirik isbot qilishlik. Allohning sherigi bor deyish, Allohning o'g'li bor deyish, Allohning xotini bor deyish. Bularning hammasi shirk amallar. Bu shirklarga tushgan odam amallarda ba'zi amallar habata bo'ladi. Mana murtad degan alohida
matn bor, ya'ni fam bob bor islomda. Inson murtad bo'lib qaytadan musulmon bo'lsa, murtadlikdan oldin qilgan haj amalini qaytadan qiladi. Haji botil bo'ladi. Mashinga o'xshagan narsalar ham bor. Demak, bularning hammasini umumiylashtirib kelganda, insonning amallarini botil bo'lib qolishligiga yoki o'zining amallarini birovlarga berib, boshqalarning aybini zimmasiga olishiga sabab bo'lgan unsur tagida asos ilm yotadi. İlimsizlik cehaletinden bu iş kıladı köp adamlar. Şunun için ilim farz deydi ulamalarımız. İlimni zaruri farzlardan deyişedi. İlim bulmagandan keyin insan ilmiga amal kılış gerek degen dava bilen kutulmaydı. İlmiga amal kılış gerek doğru. Avvalam ettik bazı sohbetlerimizde. İnsan ilmiga amal kılış gerek degen cümleni ulamalardan eşitseniz yaraşadı. Ulamolar aytsa yarashadi, ilmiga amal qilish kerak deb. Qattagi johil, qattagi bir betavfiq, halol bilan haromning farqiga bormaydigan bir odam ilminga amal qil desa, unda tama bor. Ulamolarning gaplariga amal qilmaslik uchun aytayotgan bo'ladi bu gapni. Undan tashqari amallarning xabata bo'lishligi o'sha aytganimizdek ilm markaziga markazlashadi. Ilmsizlik jaholat bilan insonlar yillar davomida qilgan ibodatidan mahrum bo'lib qoladi. Yillar davomida. Misol o'ylang, tahoratni bitta farzini bilmaydi. Misol uchun qo'pol qilib aytganda oyog'ini yuvish kerak. Oyog'ini yumaydi. 20 yil namoz o'qidi. Ixlosi boshqa narsasi Allohning nazrida biz bilmaymiz uni, lekin namozni qabul emas, 20 yillik namozni qazosini o'qish kerak. Amalning qabuliyatidagi 3 ta narsa, 3 ta shart musulmon ummatida mujassam bo'lish kerak. Bu 3 ta shart topilmasa, bittasi topilmasa uning ibodati xabata, bekor bo'ladi. Misol uchun deylik, nasroniylar, nasroniy jamoasining ixlosi boshqa odamlarning ko'pida topilmaydi, ixlosli odamlar. Lekin ular amallarining shariatga muvofiqligidan mahrumlar. Amallarida shariatga muvofiq bo'lgan narsalardan mahrumlar. Keyin bizda shuni yaxshi tushunishimiz kerak. Islom musulmon tabiatida, musulmon axloqida amalning ko'pligi birinchi o'rinda turmaydi. Ko'p amal qilsa yaxshi odam, ko'p amal qilsa faziletlik insan, ko'p amal qilsa o'sha qiyomat kunida ko'p narsaga ega bo'ladi degan gap birinchi sahnada turmaydi. Musulmon shaxsiyatining tabiatidagi birinchi kuzatiladigan narsa qilayotgan amalingiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq bo'lsa, o'sha birinchi amalda turadi. Mashhur hadis bor, sahih hadislardan 3 kişi Oisha radiyallahu anha onamizning oldilariga kelib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning amallari to'g'risida so'rashadi. Oysha onamiz kunlik Rasulullohning sallallohu alayhi va sallam ba'zi amallarini aytadilar. Kechqurun uxlashlari, tahajjud o'qishlari, dushanba payshanba roza tutishlari, qolgan paytda ovqat yeyishlari. Shu gaplarni gapirganlarida 3 ta sahobaning nazdida Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin amelleri kam, az görünedi. Onlar ayetişedik ki bu zat لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرْ ayetinin tecellisi bugün zat. Avvaliyu kiyingi berçe hataları keçirilgen zat. Endi bu zot uchun u qadar amal shartmasda, lekin bizning avvaliyu keyingi gunohlarimiz kechirilganligiga kafolat yo'q. Shuning uchun bugundan biz astoydil bo'lishimiz kerak. Ko'p amal qilishimiz kerak. Xo'p, nima qilamiz? Bittalari turib aytadiki, "Men" deydi. "Shu bugundan boshlab kechasi uxlamayman" deydi. Kechasi bilan ertalab tonggacha namoz o'qib chiqaman deydi. Ikkinchisi aytadiki, "Men" deydi, "Dahr yil davomida roza tutaman.
biror kunimni og'iz ochib o'tkazmayman deydi. Uchinchilari aytadiki, men deydi ayollardan o'zimni chetga olaman. Rahboniyatga, ayollar bilan muomala qilishlikka chek qo'yaman, bo'ydoq o'taman, shu meni ibodatim bo'ladi deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelsalar bu xabarni eshitdilar va xabarning jiddiyatiga bu tushuncha noto'g'ri ekanligiga vahiy orqali Alloh subhanahu va taolo ta'kidlagani uchun bütün jamoatni xutbaga yig'adilar. Odamlar, musulmonlar keladi. Yig'ib xutbaga chiqib aytadilarki, sizlarning ichinglarda Allohga eng ko'p taqvo qiladigan zot menman deydilar. Eng taqvodoringlar men, Allohdan eng qo'rqadiganinglar menman deydilar. Lekin men kechasi ba'zan qismini uxlayman, ba'zan turib namoz o'qiyman. Ba'zi paytlarda roza tutaman, ba'zi paytlarda og'zim ochiq bo'ladi. Va men nikohli oilali ayol erkakman. An-nikohu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shu joyda aytadilar. Nikoh mening sunnatimdir. Kim sunnatimdan yuz o'girsa demak, bu jiddiy mavzu edi. Musulmonlarning fikriy dunyoqarashlarida amalning ko'pligidan ko'ra amalning sunnatga muvofiqligi muhim ekanini tushuntirgandilar. Shuning uchun ulamolar va ba'zi asarlarda kelgan rivoyatlar shunga dalolat qiladi. Olimning uyqusi obidning ibodatidan ustun turadi. Nima uchun? Olim o'sha uxlashlikni sunnat deb jasadiga, jasadning haqqi borligiga, uning haqqini ado qilishlik uchun bir oz mizg'ish kerak, bir oz uxlash kerak, dam olish kerak degan niyat bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyruqlari shu deb jasadiga orom berish uchun uxlasa, sunnatni amalga oshiryapti, savob amal qilyapti. Johil ibodat qilaman kechasi bilan deb ibodat qilib chiqyapti, tahoratni to'g'ri bilmaydi. Misol uchun ibodati xabata. Roza tutib olgan, atrofidagi kim kelsa haqoratni so'kib yotibdi, g'ibat qilyapti. Uning och qolganini Alloh taologa ehtiyoji yo'q, Alloh taolo kerak emas och qolganini uni. Birovni haqorat qilsa, birovni so'ksa, birovni g'ibat qilsa, uning rozasidan hech kimga manfaat yo'q. Nimaga johil u? Olim bo'lsa uxlab savob topadi. Uyqusidan savob topadi olim, niyatini go'zal qilish bilan. Shuning uchun ibodatlar mavzusida ibodatlarning ko'payib ketishligi. Masalan, million rakat namoz o'qidim emas, 2 rakat bomdodning namozi sunnatini o'qidim desangiz, bu ulug'. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini amalga oshiryapsiz. Shu kifoya. Islom dini inson zotining hayotiga hech qachon qiyinchilik keltirib chiqarmaydi. Siz musulmon holda yashar ekansiz, hayotingizning biror jabhasida qiyinchilikka, xarajga, ziqlikka to'g'ri kelmaysiz. Qachon islomga qo'shimcha narsalar qo'shishga urinish, islom ta'yin qilmagan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sunnat qilmagan bid'at amallarni kiritish bilan islomda qiyinchiliklar yuzaga keladi. Islom nomidan qiyinchiliklar yuzaga keladi. Asl islomda qiyinchiliklar yo'q. La rahbaniyata fi din deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Dinda rahbonilik yo'q. Chetga chiqib ketib, hammadan uzilib, alohida ibodat qilish yo'q. Oyati kalimada ham Alloh subhanahu va taolo sizlar uchun dinda haraj qilmadi deydi. Sizlarni dinga amal qilishliklarida umuman qiyinchilikni buyurmadi deydi. Islom inson tabiatiga muvofiq bo'lgan din. Unga amal qilish insonni dunyoda baxtli qiladi. Allohning zikriga, Allohning buyruqlariga amal qilgan inson hayot dunyosida, dunyo maydonida eng baxtli, eng saodatli inson bo'ladi. Nima uchun? U qadarga iymon keltirgan. U qanoatda yashaydi. Sabr bilan, shukr bilan yashaydi. Allohning bergan
ahdiga vafo qilib yashaydi va kimga ahd berganligini his qilganda boshqa odamlarning unga bo'layotgan yomon ko'rishi bo'lsin, düşmanligi bo'lsin, ularni parvo qilmaydi. Mana bu dunyo hayotining baxti, saodati. Abul Abbas İbn Taymiyye rahimahullohni Nuraddin degan bir amir Misrda bo'lsa kerak, chaqiradi. Chaqirib sen odamlarni yig'ib menga qarshi isyon qilmoqchi ekansan deydi. Deganda İbn Taymiyye aytadilarki, seni bu oturgan taxting sening nazdingda iloh darajasida bo'lishi mumkin, mening nazdimda ikki chaqaga arzimaydi deydi. Menga taxt nima kerak bor deydi. Nuraddin aytadiki, agar bu gaplardan to'xtamasang, seni qamayman deydi. Deganda qamasang yaxshi men uchun. Chunki ko'chaga chiqsam odam ko'p. Alloh jalla va alo bilan xilvatda unga ibodat qiladigan imkonim kam bo'lyapti. Qamasang zindonda xilvatga erishaman. Allah bilen yolg'iz qolib unga ibodat qilaman. Qamalishim xilvat deydi. Unday bo'ladigan bo'lsa seni surgun qilaman deydi. Surgun qilsang o'zi safar qilishlikka imkon topa olmay turgan edim. Surgun qilsang men safar, sayohat, sayru sayronga ega bo'laman. Surgunga ham roziman deydi. Agar to'xtamasang seni qatl qildiraman desa, bu mening eng katta orzuyim. Allohning haq kalimasini aytib, payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlarini himoya qilib, bu yo'lda qatl qilinishlik shahidlikdir. Bu tamomila mening orzuyim edi deydi. Deganda Nuraddin aytadiki, bor, ketaver. Senga gap topa bo'lmaydi deydi. Bu islom ta'limotida tarbiya topgan shaxsiyatning dunyodagi jannati. Kitoblariga shuni yozganlar. Cennetim köksümde deganlar. Menden onu hiç kim ap koyalmaydı deganlar. Kamasalar hilvatka tüşemen, haydasalar safarga çıkaman, öldürseler şehit bolaman deydi. Bana Müslümanın saf, taze tabiyyatdaki akidesi. Bu akideye tam vermesine ilacı yok. Lekin Allah'ın zikriden yüz ugra deganlar bulsa, Allah'ın zikri buyruqlari Rasulullohning sunnatlaridan yuz o'giradigan bo'lsa, uning hayoti qanday bo'ladi? Dunyo hayoti qanday bo'ladi? Alloh taolo Qur'onda buni aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala lima hashartani a'ma? Faqad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Faman a'rada an zikri, kim mening zikrimdan yuz o'girsa. Zikrdan murod shariat. Zikrdan murod islom dini. Zikrdan murod Qur'on. Zikrdan murod sunnat. Shu joyda bu bid'atchi besunnat Qur'oniy toifaga ham raddiya bor. Zikr kalimasini faqat Qur'on deyishlik noto'g'ri. Zikr kalimasi Qur'oni Karimda 10 dan ortiq ma'nolarda keladi. Zikr kalimasi sharaf ma'nosida ham bor. Sharaf. Fihi zikrukum deydi. Arablarga Alloh subhanahu va taolo Qur'onda sizlarning sharafinglar bor degan ma'noni ifoda qilganda, Qur'onda sizlarning zikringlar bor deydi. Zikr sharaf ma'nosi bor. Zikrni Qur'on ma'nosi ham bor. Zikrni sunnat ma'nosi ham bor, zikrni shariat ma'nosi ham bor. Kim shu sharafdan, shu izzat kim demak shu zikrdan yuz o'girsa, sharafdan yuz o'girsa, Qur'ondan yuz o'girsa, sunnatdan yuz o'girsa fa inna lahu ma'ishatan donka, uning ma'ishati, ma'ishiy hayoti tor bo'ladi. Ma'ishatan donka, donk bu torlik, siqiq hayot, xotirjamlikni yo'qotgan hayot.
Qilayotgan ishidan o'zi rozi bo'lmaydigan hayot. Noshukurlarning hayoti, nosabrlarning hayoti. Ga mubtalo qiladi Alloh taolo. Va dunyoda tor hayot bilan dunyoni yutqazib, oxiratda qanday tiriladi? Va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qiyomat kunida uning ko'zi ko'r holda tiriltiriladi. Qala robbi, ey parvardigaro, lima hashartani a'ma? Meni nimaga ko'r holda tiriltirding deydi. Qiyomat kunida tirilsa ko'zi ko'r. Nimaga meni ko'r holda tiriltirding deydi. Faqat kuntu basira, ko'zim ko'rardi-ku meni deydi. Qala Alloh taolo aytadiki, va kazalika atatka ayatuna, bizning senga oyatlarimiz borgan edi. Va kazalika atatka ayatuna fanasitaha, oyatlarning barchasini esdan chiqarding. Esdan chiqarish jaholat bilan, ya'ni johillik qildi u. Oyatlarni qabul qilib o'ziga singdirmadi. Din shariatga ergashmadi. Payg'ambar alayhi salot va salomning sunnatlarini o'zi uchun sharaf deb bilmadi. Ulamolarni hurmat qilmadi. Ahli fazillarga itoat qilmadi. Fitna fasod hayotiga, shirk, kufr, zulm, tug'yon hayotiga o'zini berdi. Va kazalika yawmatunsa. Bugun ham sen yordamsiz holda tashlab qo'yilasan. Esdan chiqarilasan sen. Shu joyda yana bir qiziq oyatning ifodasidan ulamolar juda ko'p ma'nolar olgan. Va kazalika yawmatunsa, Alloh subhanahu va taolo bir odamning jahannamga tushib va uni esdan chiqartirib yuborishligi, ya'ni xabar oldirmasdan, hech kim uning holidan xabar olmasdan qolib ketishligi ham azobning bir turi. Shuning uchun bizning atrofimizda ham dushmanlik qilmoqchi bo'layotgan qattagi bir betayin odamlarga javob bermasligi ham katta sharaf hisoblanar ekan. Ular jirillab, oyog'i kuygan tovuqdek pitirlab, pitirchilab, har xil gaplarini tashab, turli xil troll profillar bilan kirib musulmonlarning g'ashiga tegyapti. Ularga e'tibor bermaslik kerak. Ularga e'tibor bermaslik azob turlaridan biri ekan. Demak, shu islom shariatida amallar xabata, botil bo'lishligining bir qancha asos, bir qancha turlari bor ekan. Ulardan ba'zilarini aytib chiqdik. Boburbek Samandarovning savollariga javob edi. Xo'p. Oldingi suhbatimizdagi savollardan yana nima bor? O'qiymiz. Bobur Rasulov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Domla iloji bo'lsa kasb tanlash haqida ham bir ma'lumot bersangiz debdilar. Kasb tanlashlik to'g'risida shariat barcha halol kasblarni halol qilgan. Halol kasblarni halol qilishligidan tashqari mutaxassislarning jamiyat uchun, xalq, millat, ummat uchun eng zaruriy bo'lgan narsalarni egallash, ularning zaruratlarini, ehtiyojlarini qondirish uchun o'sha tahassus, mutaxassislarni yetishtirishni kasb tanlashning asoslaridan deb aytishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytganlarki, inson bolasining eng pokiza taomi o'z qo'l kasbi bilan topgan taomidir deganlar. O'zimiz mehnat qilib qo'l kasbimiz bilan topgan taomimiz eng yaxshi taom, halol, pokiza taom hisoblanadi. Va ba'zi ulamolar aytadi, misol uchun deylik, qassoblik kasbi, yaxshi kasb, halol kasb, ko'pchilikning ehtiyojini qondiradigan kasb. Lekin ba'zi odamlarning tabiatlari qassoblik kasbiga qon ko'rsa, doim qo'y so'ysa, sigir so'ysa, ot so'ysa, shunga o'xshagan vaziyatlarda qon uni biroz jumbushga keltirishi mumkin bo'lgan, tabiatini, hissiyotlarini buzishi mumkin bo'lgan holatlarda bolaning holatiga qarasin deydi ota-onalar. Bolaning tabiatini bilasiz, yoshligidan tarbiya qilyapsiz. Ba'zi bolalarda hissiyot kuchliroq bo'ladi. Ularni o'sha qon kasblariga, insonning nozik tabini buzishi mumkin bo'lgan ba'zi yo'nalishlarga bermaslik kerak deydi. Soha mutaxassislari qilayotgan bo'lsa, uni boshqa soha tanlashlikka yo'naltirish kerak.
Al-muhum, ummat uchun foydali bo'lgan ishlarga yo'naltirish kerak. Lekin hech qachon bolani majburlab o'zi qiziqmagan kasbga hatto pora berib pul berib o'qitmaslik kerak. To'g'ri ish emas shu. To'g'ri ish emas. Nima uchun bitta xonadonda hamma institutga kirib o'qish shart? Nima uchun? Kimdir boshqa ishni ham qilish kerak. O'zi qiziqqan sohasi bor. O'sha qiziqqan sohasini qilish kerak. Farzand tarbiyasida farzandlarni balog'at yoshiga yetkunga qadar yaxshi aloqada, muomalada bo'lib va ularning qiziqishlari, e'tiborlarini yuksak maqsadlarga yo'naltirish kerak. Yuksak maqsadlarga yo'naltirish kerak. O'sha poraga saplayotgan pulni repetitorga saplash kerak. Harom uchun saplamoqchi bo'lgan pulni niyatini buzib, kerak emas bu niyat. Yaxshi halol yo'lga saplab o'sha bolani to o'qishga borgunga qadar mutaxassis yollab yaxshi o'qitish kerak. Juda ko'p sohalarda mutaxassisga muhtojmiz hozir. Oldin ham aytganmiz, ustozlarimiz ham ko'p takrorlashgan. Mana bugungi kunda urug'chilik sohasi. O'qsab yotibdi. Issiqxonalarda pomidor, bodring yetishtiradigan, qulupnay yetishtiradigan hamma urug'ini chetdan olib kelishadi. Yo Gollandiyadan, yo Izraildan. Ular ham urug'ning geniga terminator degan narsani qo'shib qo'yadi, 1 yil meva beradi, 2-yil undan hech narsa olib bo'lmaydi. Nima uchun? Urug'chilikni tashqariga chiqib ketmasligi uchun. Shu sohani nimaga egallamayapmiz? Biz millat o'laroq. Shunga nimaga pul ajratmayapmiz? Nimaga boylarimiz faqat iste'molchilikka pul saqlab yotishibdi? O'zimiz ishlab chiqarmayapmiz nimaga? Bular muhim. Islom tamadduni, musulmon hazorasi bunday ishlarni qo'liga olmaguncha ko'zga ko'rinmaydi. Ispaniyada qora bug'doy degan narsa bor. Ispaniyada qora bug'doy yillik yalpi ichki mahsulotning bir qancha foizini ko'taradi. Eng sifatli bug'doy. Ispaniyaga u qora bug'doy qatdan borib qolgan tarixini ko'ring. Andalusiyada musulmonlar yashab turgan paytlarida dehqonchilik sohasidagi ilmiy taraqqiyot shu darajaga yetganki, o'sha qora bug'doyni Ispaniyaga Iroqdan, Bag'doddan, Dimashqdan olib borishgan. O'sha yerda ekib yetishtirishgan, o'sha joyni madaniylashtirishgan. Ishbiliyaning, Sevilyaning zaytunlari bor. Italiyaning zaytunlari bor. Dunyoda birinchi o'rinda turadigan zaytunlar. U zaytunlar Italiyaga, Ispaniyaga, Ishbiliyaga qayerdan borib qoldi? Kordobaga qayerdan borib qoldi bu zaytunlar? Musulmonlar oborot butta madaniylashtirdi. O'sha davrning eng yuksak madaniyati, tamadduni musulmonlar qo'lida bo'lgan. Qani o'sha bizning orzu qilgan ajdodlarimizning taraqqiyoti bugun qani? Islomning qarshisida turgan dushmanlarning qo'lida qolib ketganligi uchun odamlarga manfaatdan ko'ra pulni ustun qo'yishib, urug'larni, genlarni ham buzib tashlashyapti. Musulmonlar buni taqdim qilishgan. Qaysi joyga, qaysi joy millatga bo'lishdan qat'iy nazar tarqatishgan. Nima asosida? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Alloh o'z ishini mukammal qiladigan musulmonni yaxshi ko'radi degan hadisiga amal qilish bilan bu narsaga erishgan. Musulmon har qanday vaziyatda Alloh uchun amal qilish kerak. Agar qiyomat bo'lyapti hozir, quyosh bu yoqdan chiqib kelyapti desa, qo'lingizda daraxt turgan bo'lsa, ekiyotgan daraxtingiz. Qiyomat bo'ldi-yu deb daraxt tashab ketmang. Ekib qo'ying deganlar. Nima uchun? Alloh amalini mutqin, amal uchun itqon qilgan, ya'ni mukammal oxiriga yetkazgan bandani yaxshi ko'radi. Bu tushuncha musulmon ummatining dunyoda eng peshqadam ajdod, peshqadam avlod bo'lishiga sabab bo'lgan. Mana shu tushuncha. Bugun faqat sotib olyapmiz. Kasb, Bobirjon Rasulov birodarimiz yaxshi savol beryapsiz. Kasb
oddiy ko'rinsa-da, lekin butun boshli millatning kasb tanlashdagi holatiga qarasangiz achinarli. 5 ta bolasi bo'lsa, 5 hammasini borib moliyada o'qitaman deydi. Nima qilasiz 5 tasini? Bunisi boshqa qiziqqan sohasi bor uni. İlim okup, o'rganib, ilmiy asoslarga mutaxassis sifatida tayyorlash kerak. Ummat, millat o'raroq oyoqqa turishimiz kerak. Millat o'raroq hammamiz. Alloh taolo o'zi tariximizni qayta jonlantirishga o'zi nusrat bersin. Ahmet İsmailov degan birodarimiz savol bergan ekanlar avvalgi suhbatda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qora aka, omonatning turlari qanday bo'ladi? Ya'ni munofiqning alomati omonatga xiyonat qiladi deyilgan. Qanday omonatlar haqida bo'lgan? Ilmni o'rgatmaslik ham omonatga xiyonat bo'ladimi debdilar? Omonatning turlari ko'p. Oshaning uchun Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo omonat kalimasini amanati degan ila ahliha o'z ahlariga omonatlarni ado qilishlikka buyurishligini aytgan. Omonat turlari ko'p, juda ko'p omonatlar bor. Lekin omonatlar ichida unga xiyonat qilsa, munofiq maqomiga tushishi mumkin bo'lgan omonat bu din omonati. Islom omonati. İslam'a hıyanat kılsa, dinge hıyanat kılsa, o münafıklık alameti buladı. Allah subhanahu wa ta'ala, Adam aleyhi salatu ve salamının yarattıp, o zatının sülplerinden zürriyatlarını çıkarıp, barcha ruhlarına hitap kılgan. Ruh alamide, misak. Misak alamide hitap kılgan. Alastu bi rabbikum degan. Men sizlarning robbinglar emasmanmi? So'roq. Shunda ruhlarning barchasi bir ovozdan qolu bala deyishgan. Bala. Bala bu balaning ma'nosi o'zbek tilida yo'g'i, nima aniq bu sen bizning robbimizsan degan ma'noni ifoda qiladi. Balaning tagida sen bizning robbimizsan, biz unga va'da beramiz. Seni Rabbimiz deb doimiy suratda sening aytganingni qilamiz degan bir qancha omonatlarni zimmaga olishlikni ifoda qiladi. O'sha omonatlardan eng kattasi din omonati. Barcha inson tug'ilganda islom fitratida tug'iladi, keyin hayoti davomida omonatlarga xiyonat qilib yo munofiq bo'ladi. Yoki shirk keltirib mushrik bo'ladi, yoki kufr keltirib kofir bo'ladi, yo nasroniyning qo'liga tushib nasroniy, yoki yahudiyning qo'liga tushib yahudiy bo'ladi. Tug'ilgan inson omonat bilan tug'iladi. Unga omonatni o'zi xuddiki tishi chiqib ovqat yeyishlikka qobiliyati kelganda ovqat bersangiz yey olganidek, o'zining tushunchalari sog'lom shaklda shakllanganda dinni bersangiz qabul qila oladi. Mana shu shaklda tug'iladi inson. O'sha omonat bilan inson dunyoda qabuliyat bilan dunyoga keladi. Yoki layoqat bilan ya'ni. O'sha omonatga xiyonat qilishlik sof munofiqlik alomati. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alamatul munafiq 3 deganlar, boshqa bir hadisda 4 deganlar, 4ta, 3ta ular munofiqning alomatlariga ifoda qilsa-da, ya'ni munofiqlikning alomatlariga ifoda qilsa-da, lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrida yashagan Madinai Munavvarada Rasulullohning oyoqlaridan chalishga uringan xolis qalbida marazi bor munofiqlarni ifoda qilmaydi. Musulmonlar orasida ham ba'zan omonatlarga xiyonat qilib qo'yish bor. Musulmon holda ham qilib qo'yishlar bor. Yolg'on gapirib qo'yish bor. Doimiy suratda bo'lmasa ham ba'zida bor. Omonatga xiyonat qilib qo'yish bor. Tavba qilsa, munofiqlikning amalini qildi-yu, lekin bu o'sha jahannamning tubida yashaydigan munofiq deyilmaydi. Biroz chuqurroq mavzu, o'sha munofiqning alomati 3 ta deganlarida gapirsa yolg'on gapiradi, o'sha almisoqda bala kalimasiga
yolg'on gapiryapkan deyiladi. Bala degan aytganingni qilaman degan dunyoga kelib qilmayapti. Yolg'on gapiryapti ya'ni. Bala deganda omonatni zimmaga olgan bajarmayapti, xiyonat qilyapti. Va iza hadasa kazaba va iza tumina xona. Omonatni xiyonat qiladi. 3 ta omonat alomati boradi. Alamatul munaf 3 iza hadasa kazaba va iza tumina xona va iza 3-uncisi nima edi? Biroz charchadik biz. Hay. 3-uncisi ham shu. Misoqda berilgan va'daga va'da bersa. Va iza va'ada akhlafa. Misoqda berilgan va'daga dunyoga kelib xilof ish qiladi. Ana shu munofiqning alomati. O'sha jahannamga tushadigan munofiqning alomati. Najma najma degan singlimiz aytdilar, to'g'ri. Va'da bersa xilof qiladi. Demak shu. Lekin biz so'zimizda yolg'on gapirib qo'yishimiz bor. Buni bilsak darrov tavba qilamiz, bu munofiqlik emas. Munofiq amalini qilib qo'ydik, lekin tavba qilishimiz kerak, kechirim so'raymiz, o'rniga keltiramiz. Lekin ba'zi odamlar bor, nifoq uchun tayyorgarlik qiladigan odamlar bor. Bilib turib, ko'zingizga qarab turib, sizni aldab, ortidan sizga nisbatan yolg'onni, to'xmatni, bo'xtonni tarqataveradi. Nifoq u bilib turadimi? O'zi bilib turadi ichidan yolg'onligini. Xato ishligini bilib turadi, lekin munofiqni alamini, amalini qiladi. Alloh taolo tavba nasib qilsin. Hop, Al-Ferganus degan birodarimiz savol bergan ekanlar oldingi suhbatda. Assalomu alaykum ustoz, ilmingiz va umringiz yarada ziyoda bo'lsin. Ustoz, savolim quyidagicha edi. Biz yashayotgan shaharda bitta masjid bo'lib, indoneziyalik odam imom ekan. Biz juma namozini o'qigan edik. 2 rakatdan keyin 4 rakat sunnat o'qilmadi. Salom bir tarafga berildi. Men e'tibor qilmabman. Odatdagiday o'qidim. Ularning mazhabini bila olmadim. Ammo yaqinda taroviq namozlar boshlansa kirib o'qisak bo'ladimi debdilar. Islom ummatining 4 mazhab fuqaholari fiqhi asoslarini, manbalarini to'ldirishgan. Bu 4 mazhab ulamolarining fiqh ijtihodlari ahli sunna val jamoaning yo'lida to'g'ri hisoblanadi. Hanafi bo'lsam, Shofiiy mazhabining imomiga iqtido qilaveraman. Namozda. Faqat Shofiiy mazhabida bomdodda qunut o'qilsa, men qunut o'qimasdan qo'limni tushuntiraman. Ularga ergashib namozimni o'qiyveraman. Bu ma'noda talfiq degan alohida bob bor. O'sha talfiqdan saqlanishlik yoki talfiqning ilmini bilish bilan muammo bo'lmaydi. Iqtido qilaverasiz. Indoneziyalik odam bo'lsa, Shofiiy bo'lishi mumkin. Ba'zi o'rinlarda Maliki ham bo'lishi mumkin. Ularga iqtido qilaverasiz. Namozingiz namoz bo'laveradi. Sunnatni o'qimagan sizning ko'zingizga o'qimagan ko'rinishi mumkin. Uyga borib o'qishi mumkin. Odatda o'zi sunnatlar uyda o'qilgan avval. Keyinchalik bizning millatlarda, bizning diyorlarda masjidni o'zida o'qishlikni targ'ibi, tashviqi kuchaygan. Odamlar ko'chaga chiqqandan keyin sunnatlarga be'tibor bo'lgan. Bizning ummatimiz, bizning musulmonlar bu ishda biroz tartibliroq narsani o'rtaga qo'yishgan. Sunnat o'qimasak xuddi farz o'qimagandek tashvish chekamiz. Yaxshi bu odat. Bizda odatlarimiz yaxshi shu. Chetda yurgan odamlar sunnatni og'ir olib qoladi. E'tibor bersangiz, musofir yurgan birodarlarimiz o'zingizga e'tibor bering. Sunnat og'ir ko'rinib qoladi. Safarda san ko'sa tamom. Sunnatni umuman o'qmay qo'ya qolishadi. Lekin shunday hadislar bor. Kunlik 12 rakat ta'kidlangan sunnatlarni o'qigan odamga falon falon narsalar va'da qilingan. E'tiborsiz bo'lmaslik kerak. Masalan, mustahab degan amalga ham e'tiborsiz bo'lmaslik kerak. Mustahab degani Alloh yaxshi ko'radi degan amal. Alloh yaxshi ko'radigan amalga be'tibor bo'lmaslik kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bir hadis aytadilar sahobalarning ichida.
Aytadılar ki, kim cenazaga katnasa bir qirot va'da bor. Bir qirot savob. Dafinga katnasa ikkita qirot savob. Bir qirot Uhud tog'icha. Degan hadisni aytganlarida Hazrat Umar radhiyallohu anhu Abu Hurayrani yoqalardan oladilar. Sen juda ko'p hadis aytibsan. Rasulullohdan deb aytyapsan, bu qat kim aytgan buni? U kishkin 2-3 ta guvoh chaqiradilar. Shu hadisni aytganlarida guvoh saniding. Ha, guvoh edim. Sen guvoh eding, ha, men guvoh edim. Deganda İbn Umar aytadilar, vallohu alam, qancha qiyrotlardan qop ketibsiz-ku deydilar. Sahobalarning savobga bo'lgan muhabbatlari, ishtiyoqlari. Ijtimoiy holatni qarang. Hadisning sahihligini bilganlaridan keyin İbn Umar aytayaptilarki, hadis eshitmaganlar janozaga qatnashib, ikkinchi dafinga bormasa kerak. Dafinga borish uchun qiyrot ajr va'da qilinyapti. Unga ta'zir yo'q, ya'ni dafinga bormasang faloncha gunoh senga deyilmayapti. Ajr va'da qilinyapti. Alloh ajr beraman degan o'rinda musulmon odam g'ayratli bo'lib turish kerak. Sunnatlar ham shu. Siz bilan bizning ko'zimizga ko'p joylarda sunnatda o'qilmaydi, undomda deyiladi, lekin yaxshi gumon qilib qo'yaverish kerak, uyda o'qiydi deyish kerak. Taravih namozlarida, nafil namozlarida erkinlik ko'proq. Faqat bid'ati kufriga borgan odamlarni, ahli bid'atlarning orqasida namoz o'qishlik joiz emas, ba'zilarida makruh. Masalan, shi'alarning orqasida o'qilmaymiz biz namozni. Chunki shi'alarning dalillari nasga nisbatan zid dalillar ko'p. Shuning uchun ularning orqasida namoz o'qimaymiz. Abdulloh Mamajonov degan birodarimiz. Savol: Allohga hamd, sano payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga durudlarimiz bo'lsin. Ustoz, bir musofir, biz musofir yurtda ishlaymiz. Bu yerda halol go'sht mahsulotlari Avstraliya mamlakatidan muzlatilgan holda keladi. U go'shtlarni ishlatishda 4-5 marta yuvib tashlasa ham suvda qon asorati biroz qoladi. O'sha go'shtlarni 4-5 marta yuvgan holda iste'molda ishlatsak bo'ladimi? Javobingiz uchun oldindan katta rahmat deydilar. Savolda 1-2-3 abzas bor, ya'ni bo'lim bor. Birinchisi, Avstraliyada so'yilgan go'shtlarning halol yoki haromligi to'g'risida aniq ma'lumotni aytib ola olmayman, ayta olmayman. Buni tekshirgan musulmon birodarlar, yaqin do'stlarni omonatiga ishonch bilan o'sha yuklash kerak. Ular borib haqiqatda bismillahi Allohu akbar bilan so'yilayotgan bo'lsa, uni yoki boshqa din vakillari, ya'ni nasroniy yoki yahudiylar o'zining diniga muvofiq shaklda so'ygan bo'lsa, u halol bo'ladi. Endi ikkinchi abzas, ikkinchi bo'lim shuki, go'shtdagi qon mavzusi. Ko'p odamlarda shu narsani tushunmovchilik bor ekan. Alloh subhanahu va taolo qonni harom qildi deganda, hurrimat alaykumul maytatu va damu oyati karimadagi dam, qondan murod u birinchi bo'g'izga pichoq tortgandagi ilk chiqadigan qonga aytiladi. Asosiy tomirlarda, yurakda bo'lgan qon. Osha qon harom. U bo'g'izda so'yib turib, qonni chiqarib olgandan keyin go'shtni o'zida qolib ketadigan qon, u qon deyilmaydi, uni go'sht deyiladi. Uni yuvish shart emas. Kir joylarini yuvishingiz mumkin, go'shtning ichida qolgan qizilliklar ular qon deyilmaydi. Ya'ni harom qonmas u. Addamul masfuh deydi. Birinchi so'ygan paytingizda chiqqan qonga harom qon deyiladi. Lekin go'shtni o'zini uni yuvaversangiz, hilvarab go'shtning mazasi ham qolmaydi. Go'shtni o'zida qolgan qon u harom qon deyilmaydi. Xo'p. Bu savolga ham o'tdik. Menimcha bu oldingi suhbatimizdagi savollarimiz tugadi shekilli. Biroz shamollash ketmayapti, duo qilib qo'yasizlar. Xo'p.
Kötü yaptı mı? Bizde yakış şekilde kimler bir kötü yapken bulsa belki. Ahmet Komilov degen birodarimiz savol bergan ekanlar oldingi suhbatda. Jiddiyroq biroz to'xtalish kerak bo'lgan savol. O'qiylik. Mulohaza qilamiz, erkin mavzu, bizda senzura yo'q. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Ustoz, xalifalik to'g'risida gapirsangiz. Xalifalik so'zi Qur'onda kelganmi? Anvar Qora akamiz kelmagan degan ekanlar. Boshqalar esa kelgan deyishyapti. Shunga oydinlik kiritib bersangiz, iltimos, deyaptilar. Ahmad Komilov degan birodarimiz. Qur'oni Karimda xalifalik degan lafz yo'q. Xalifa kalimasi bor. Lekin xalifa kalimasi bilan xilofat kalimasining farqi bor. Anvar Qoraka aytayotgan Qur'oni Karimda xilofat kalimasi kelmadi degan gap to'g'ri, 100% to'g'ri. Xilofat kalimasi kelmagan, xalifa kalimasi kelgan. Xilofat kalimasini ko'proq o'zlariga asos qilib olgan har bir mavzuga ham shu xilofatni qo'shishlikni o'zlariga vojib qilib olgan ba'zi birodarlarga biroz tanbih bor. Xilofat kalimasi bu musulmon ummatining rahbari yagona rahbariga nisbatan ishlatiladi. Xilofat kalimasi. Xilafa, xilafatun. Bu o'rinbosar bu ham. Xalif payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning minbarlarini egallagan zot xalifa hisoblanadi. Xilofatni egallagan zot. Bu Qur'oni Karimda aynan bu oyat yo'q. Xalifani saylash, xalifaga ergashish, xalifaga bay'at qilish mavzulari bu siyosiy mavzular jumlasiga kiradi. E'tiqodiy, aqidaviy mavzular jumlasiga kirmaydi. Ahli sunna val jamoa ulamolarining bütün barchasi ittifoq qilgan aqida matnlarining birortasida aqidaga tegishli gap yo'q. Xalifa o'rnatish kerak, unga bay'at qilish kerak degan gap yo'q. Bu degani xalifalik yo'q deganimi desa bu boshqa mavzu. Ya'ni bu joyda mavzuning mavzuning siyosiy aurasi bilan aqidaviy tushunchasini aralashtirmaslik kerak. Hizbut Tahrir jamoasi siyosiy aurani aqida sifatida ko'rishlarida xato qilishadi. Qaytaraman. Siyosiy tushunchalarni aqida qilib olganlari uchun islom ummatining boshini aylantirishyapti. Mavzuni har bittasini o'rnida gaplash kerak. Mavzuning har birini o'rnida gaplash kerak. Xalifalik mavzusi siyosiy mavzu. Aqida mavzusi emas. Ular nima deydi? Ular xalifa o'rnatmasak qilgan ibodatlarimiz qabul bo'lmaydi deyishadi. Shu darajaga olib borishadi ya'ni. Xalifasiz o'tgan 3 kunimiz jahiliyat davri, undoq-mundoq gaplarni hammasini olib kelishadi. Dalillarning barchasini yig'ishtirib olib kelsangiz, aqida mavzusi emas. Siyosiy mavzu. Abbosiylar yiqilganda, Abbosiylar yiqilganda, to Usmoniylar tiklangunga qadar 100 yil, 150 yil atrofida vaqt o'tib ketgan. U oradagi musulmonlar hammasi jahannamga ketadimi? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bay'at qabul qilganlarida Fatima onamiz bay'atga bormaganlar 6 oy. Nima bo'ldi Fatima onamizni ham jahannamga ketkazasizlarmi? Qur'oni Karimda kelgan xalifa kalimasi umuman xilofat kalimasiga, ya'ni Hizbut Tahrir jamoasi bugungi kunda bong urayotgan xilofat kalimasiga aloqasi yo'q. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi xalifa. Bu eslang,
Ey Muhammed aleyhisselam, Rabbiniz farişlerge şunday dedi, şunday degenini isley. İnni ca'ilun fil ardi halife. Men yerde halife yaratmakçımın. Hamma bayat kıladigan halife emas u. Buning bir qancha ma'nolari bor. Alloh subhanahu va taologa butun yer yuzida, butun borliqda, butun qonuniyatlar Allohga bo'ysinadi. Tau'an va karha. O'zi bilim itoat qilib majburiy holda bo'lsa ham itoat qiladi. Barcha mahluqotlar, barcha yaratilgan narsalar Allohga itoat qiladi. Shu barcha yaratilganlarning ichida yagona inson zotini Alloh subhanahu va taolo yaratib o'zining ixtiyori bilan Allohning vahiysiga amal qilishligini xalifa deb nomladi. Namoz o'qishligimiz, ibodat qilishligimiz, haromdan saqlanishimiz bu juda katta mavzu bu, juda ham katta sharaf inson uchun. Bitta inson zoti butun borliqqa badal. Ya'ni butun borliq bitta inson uchun yaratilgan. Mana shuni Alloh taolo xalifa deb nomlayapti. Bu kalimani Hizb-ut Tahrir jamoalarining ba'zi ilmdan uzoq his-hayajonga berilgan sodda birodarlarimiz u falon qoraqa aytgan xalifa kalimasi bor-ku deyishlari noto'g'ri. Bismillah. Men esdan chiqibdi, bu chap qo'l emas, o'ng qo'l. Kamera teskari bo'lib qotdi. Noto'g'ri gumonga bormanglar. Dori ichadigan vaqtim ketdi, o'shanga ichib olaman. Suhbat davom ettiramiz inshaalloh. Bismillah. Alhamdulillah. Demak, Qur'oni Karimda xilofat mavzusiga oid kalima yo'q. Ya'ni istahlafa kalimasi bor. O'rinbosar qilamiz, o'rnini to'ldiradigan zotlar keltiramiz, yer yuziga ularni boshliq qilamiz, boshqalardan ko'ra yaxshisini keltiramiz kalimalari ko'p. Lekin bularning barchasi Hizb-ut Tahrir jamoalari bugungi kunda olg'a surayotgan aqida ma'nosida olg'a surayotgan xilofat kalimasiga aloqasi yo'q. Biroz farosat, biroz zehn, biroz ilmi bor odam aytayotgan gapimdan to'g'ri xulosa chiqaradi. Xilofat mavzulari siyosiy mavzular. Ummatning mavzusi aqida mavzusi. Demak, shuni yaxshi tushunish kerak. Taja Razzoqov degan birodarimiz chap qo'lni ichib yubordingizmi debdilar, gapni eshitmadilar shekilli. Bu chap qo'l emas, o'ng qo'l bu. Ya'ni kamera teskari ekan. To'g'rilab qo'yaman deb esimdan chiqibdi. Xo'p. Endi bu yoqda savollarimiz tugagan bo'lsa, bu yoqqa o'tamiz. Bugungi hozirgi savollarga javob berishga harakat qilamiz. Alhamdulillah robbil alamin. Salom bergan barcha aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Savollarimiz erkin mavzuda. Dildan suhbat. Davom ettiramiz. Hasan Qodirov degan birodarimiz harom ishlar qilib ribo yeydigan va harom luqma yegan insonga sog'liq tilab duo qilish joizmi debdilar? Albatta joiz musulmon bo'lsa. Musulmon holda bo'lsa, ribo yeysa, harom ishlarni qilsa, bu ham kasallik. Ma'naviy kasallik. Shifo so'rab duo qilamiz. Qilamiz albatta. Harom luqma yegan inson u ham kasallik, haromga muttalo bo'lish. Alloh shifo bersin deymiz. Duo qilamiz. Nimagadir ishora qilyapgan bo'lsangiz, ochiq yozib o'ring. Hasan Qodirov birodarimiz.
Sizga ham shifo so'rab duo qilamiz. Sizda ham biroz kasalliklar bor. Taassub kasalligi, mutaassiblik kasalligi. Alloh taolo shifo bersin. Abdurrashid Mahmud degan birodarimiz. Ustoz duo qilib qo'ying, ilm talabida edim va soliha ayol, solih farzandlar so'rab duo so'rayaptilar. Alloh taolo maqsad niyatlaringizdan afzalini sizga ato qilsin. Ilm talabida Allohning rahmatida, mag'firatida bo'lib zehnlaringiz ochilib, millat, ummat uchun foydali ilmlarga ega bo'lishingizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Soliha juft juftlar ato qilsin. Solih soliha farzandlar ato qilsin. Haq subhanahu va taoloning ikki dunyoda baxt saodatiga erishadigan amallarga o'zi sizni muvaffaq qilsin. Duo umid etayotgan barchalarga ham bu duolarimizni Xudo taolo o'zi ijobat qilsin. Hasan Qodirov degan birodarimiz yana savol beryaptilar. Amr ma'ruf nahi munkar hamma musulmonlarga farz-ku yoki faqat imomlarga farzmi? Shar'iy dalil keltirsangiz debdilar. Bu kishi Hizbut Tahrir jamoasidanlar. O'zlarining Hizbut Tahrir jamoalariga teskari savol berib qo'ydi. Hizbut Tahrir jamoasida amr ma'ruf nahi munkar hammaga farz emas deyshadi. Maşallah, qotiyap biz. Xullas, Hizbut Tahrir jamoasining maslak, siyosiy maslaklardan biri amr ma'ruf nahi munkarning farzligi xilofatga oid deyishadi. Xilofat o'sha kuch ishlatar tizimlariga amr ma'ruf nahi munkar huquqini beradi. U odamlarga amr ma'ruf qilish uchun, amr buyruq qilishlik uchun atrofiga kuch ishlatar tuzumlarni oladi, odamlarga buyuradi, nahiy munkar, munkardan qaytarish, masalan, jazo strukturalarini shu asosda quradi deyishadi. Hasan Qodirov, o'zingiz ergashmoqchi bo'lgan toifaning, bid'at toifaning tushunchalarini ham biroz o'qing. Hissiyot bilan nimalarga ergashayotganingizni ham bilmaysiz, qarang. Amr ma'ruf nahi munkar hamma musulmonlarga farz degan gapni ahli sunna val jamoa aytadi va uni doirasini belgilaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kullukum ro'in kullukum mas'ulun an ro'iyatihi deydilar. An ro'iyatihi. Har biringiz mas'ulsiz. Har biringiz ro'isiz, cho'ponsiz. Har biringiz o'z qo'l ostingizdagilardan mas'ulsiz. Bu degani doirangizni bilishingiz kerak. Kimga nima gapiryapsiz? Ayolingizga mas'ulsiz, farzandingizga mas'ulsiz, sizning gapingizga kirishi mumkin bo'lgan qo'ni-qo'shningizga mas'ulsiz. Lekin sizning gapingizga kirmaydi. Gapirsangiz 2 marta qaytadan sizga yana isyon tug'yonga ketadigan odamlarga mas'ul emassiz siz. Ramazon oyi kunlari oyning ko'ringanini e'lon qilishlikka siz mas'ul emassiz, muftiy mas'ul unga. Ayit kunlarining hilolini ko'rishlikka siz guvoh sifatida ko'rdim deyishingiz mumkin, uni e'lon qilishlikka muftiyat mas'ul. Siz mas'ul emassiz. Doirani bilish kerak. Doirani. Mana shu tushunchalar insonlarning o'zlari nimaga ishonayotganlarini, qaysi tabaqada, qaysi toifada ketayotganlarini ham yaxshi anglamayotganlarini bildiradi. Ummat ichidagi yaxshi zehnli, shijoatkor, yaxshi insonlarni, mard yigitlarni shu Hasan Qodirovga o'xshagan birodarlarimiz kabi qurbon bo'lib ketayotganligi bizning tashvishimiz. Biz shunga ham chekyapmiz. Maslagingizni bilmaysiz. Tushunmaysiz. Mana bu sizga nisbatan past nazar emas. Yozayotgan gapingizdan bizni ma'qullayapsiz, o'zingizni botil deyapsiz. Faqat imomlarga mi farz deyapsiz? Faqat imomlarga farz degan gapni Hizbut Tahrir jamoasi aytadi.
Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Te'muruna bil ma'rufi ve tenhavuna anil munker ve tu'minuna billah. Ümmetinin en yaxşısı buldular. Çıkarılgan. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlar için kast bilen çıkarılgan ümmetinin en yaxşısı buldular. Ta'muruna bil ma'ruf. Ma'rifke amir kılasılar, buyurasılar. Ve tenhavna anil munkar. Munkardan kaytarasılar. Ve tu'minuna billah. Allah'a iman kiltirasılar. Başka bir orunda davat hakkında gap ketadi. Amr ma'ruf nahi munkar ve orkasından davat kelimesi keladi. Davat bu yaxshilikka chaqirish. Amr ma'rufdan farqi bor. Mana shu tushunchalar Maşallah. Bu internetimizda muammo bo'lyapti. Hop, davat bilen amr-ı marufnin farkını Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de aytgan. Şu farklarını amr-ı maruf nahi munkar halifenin işi degen gapni kız cemaalara aytadi. Çünkü uhricet linnas, adamlar üçün çıkarılgan kuntum hayra ümmetin bizimiz deyişedi. Bizimiz deydi, hilafatta ornatamız. Amr-ı maruf nahi munkar kıladigen silavoy strukturamız boladı. Bundagida bundagida. Siyasi oyatlarni siyosiy tafsirlarga o'tishadi. Hasan Qodir birodarimizga tavsiyam, ha deb gap eshitavermang. Biroz insofga, biroz samimiylikka qayting, o'qing, o'rganing, ahli sunna va jamoaning maslagiga ergashing, najot shunda. Yine aytibdilar Hasan Qodirov, Bilal roziyallohu anhu ko'p ilmi bo'lmasa da iymon keltirgan so'ng da'vat qilishni insonlarga haqni yetkazishni boshlaganlar. To'g'ri boshlaganlar, lekin xalifa o'rnataman deb janjal qilmaganlar, xilofatning tepasiga chiqib siyosiy ma'noda to'polon qilmaganlar sizlarga o'xshab. Da'vat qilganlar doiralarida. Da'vat bilan amr ma'rufning farqi bor. Da'vat bilan amr ma'rufning farqi bor. Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu davrlarida yoki undan keyingi bazı o'rinlarda bunga o'xshagan yoki Hazreti Usmon, Hazreti Ali radıyallahu anhum ajma'inlar davrlarida o'sha da'vat qilyapman deb amr ma'ruf nahiy munkar qilyapmiz deb 500 ta odam kelib Hazreti Usmonni o'ldirishgan. Hasan Qodirovga o'xshagan 500 ta odam. Amr ma'ruf nahiy munkar qilyapmiz. Tush taxtdan voy qariya deb Hazrat Usmonni soqolidan tortishgan. Sen xilofatga loyiq emassan deyishgan. Siyosiy ma'noga burishgan. Uni orqasida yahudiylar fitnasi yotganligini o'sha davrning tarixchilari aytadi. Tarix suhbatlarimizda barcha kelarimiz to'xtarmiz. Ha, amr ma'ruf qilyapmiz deb kelishgan Misrdan kelgan xavorijiylikning ilk qadamlari. Şialar amr-ı maruf qilyapmiz deb sahobalarni kofirga chiqarishgan. Xavorijlar inil hukmi illa lillah amr-ı maruf qilyapmiz deyishgan, da'vat qilyapmiz deyishgan. Farqi bor Hasan Qodirov birodarim, farqi bor. Har safar yengilavurishdan ham odam sal charchash kerak. Sal o'qib keling kitobni. Ha deb shunga ham javob beravermang deydi ba'zilar. Nima qilaylik? Bitta odam hidoyatga kirsa umidimiz bor ajrdan inshaalloh. Hakkımızga duo qilayotganlarga Alloh subhanahu va taolo nima bizga so'rayotgan bo'lsa 100 barobarini qaytarsin.
acip acip savollarını bir şey yaptı. Savol cevap bir şey hareket kılamız o. Bazen yine de utkuz var anayız. Bazılarını utkuz var yapman yine okurgu küllerde. Galat mı galatı savollar. Adıl Abdurrahim Yoldaş degen biraderimiz. Assalamu aleyküm domla. Litsenziyasız kirakashlik qilish joizmi deyaptilar. Kirakashlik joiz. Litsenziyasız kirakashlik qilsangiz qonunan qo'lga tushib qolsangiz shtraf to'laysiz. O'shanisini bilaman. Lekin kirakashlik joiz. Kirakashlikka litsenziya qo'ygan bo'lsa, unga men fatvo bera olmayman, litsenziyasiz haydayvering demayman. Chunki shtraf bo'lib qolsa, litsenziyasiz yo'q. Shtrafnoyga tiqsa ancha muncha pulga tushasiz. Shuning uchun qonunga amal qilib ishlaganingiz ma'qul. Oyatulloh Rasuljon o'g'li degan birodarimiz savol beryaptilar. Domla gunoh amalga nisbatan qalbda g'azab uyg'otish uchun nimalar qilish kerak debdilar. Gunohni kimga nisbatan qilayotganligini tushunish kerak inson. Gunohning katta kichikligiga emas, u gunoh kimga nisbatan qilinyapti. O'shanda u gunohniga nafrat uyg'onadi odamda. Siz kichkina gunoh qilsangiz ham Allohga nisbatan gunoh qilayotganingizni tushunishingiz kerak. Ana o'shanda gunohga nisbatan nafrat uyg'onadi. Gunohga nisbatan, gunohkorga emas. Gunohkor u Allohning bandasi. Uning gunohiga yoki inson o'zining gunohiga nisbatan jiddiyroq munosabatda bo'lish kerak. La kabirata ma'al istig'for va la sag'irata ma'al istimror. Ma'al istimror. Takrorlanishlik bilan sag'ira gunohlar sag'iraligicha qolmaydi. İstiğfarını köpeytiriş bilen kebiri günahlar hem kalmaydı. Çünkü okşap kiçkine günah demeslik gerek. Günahının kiçik kattesimez, günahını kimge nisbeten kılıyıp kendimizi bilişimiz gerek. Allah'a nisbeten günah kılıyıp siz. Uşenge nisbeten makamını belgile barış gerek. Sherzod Hadirov degan birodarimiz tavsiya taklif qildilar. Ma'lum bir vaqtni belgilab suhbatlarni qilsangiz, tartib bo'lsa, ulguramiz degan ma'noda aytibdilar. Inshaalloh bunga ham to'g'ri kelib qolar. O'zimizga qarab qilyapmiz. Suhbatlarimizni sahifamizda jonli qilishdan tashqari qaytda qoldiryapmiz. Keyinchalik eshitish, keyin buni ovozlik muqobillarini Telegram kanallarimizga qo'yib boryapmiz. Vaqti bo'lmay qolgan, imkoniyati bo'lmay qolgan birodarlar Telegram kanallardan ham eshitsa bo'ladi. Savol-javoblarimizni ham kesib-kesib qo'yib boryapmiz. Siz aytayotgan gapga ham inshaalloh imkon bo'lganda albatta amal qilamiz. Eldor Mahmud degan birodarimiz. Halol go'sht topish iloji kamroq bo'lgan joyda yashayapmiz. Mol va qo'y go'shtlari to'k bilan o'ldirilar ekan, tovuqlar apparatda so'yilar ekan. Shunda nima qilamiz debdilar. Shubhali go'sht masalasida shubhali narsalardan saqlanish kerak. O'zingiz tovuq olib kelib so'yib yeganingiz afzal. Sharoit qilish kerak yoki baliq mahsulotlariga harakat qilish kerak.
İnsan özünün şaraitini kılışka hareket kılış gerek. Tok bilen öldürüş, tavuğunu aparatta soyuş, onu halal kımaydı. Onun ruhsat yok. Bana şey yukarıda kes meselesi de etkenimizdik, bir yan bir muammalarımızda. Adli göç meselemizini hal kılıp yeçer, yeçim, yeçip koygen derecede masmız. Özümüz ümmet olarak. Cemaat olarak buna hal kılışımız gerek. Hatta Taqi Usmani Hafizahullah aytadılar ki, göç meselesindeki muammanı Müslümanlar, hatta Yahudiler çelik hal kıyanımız yok hali deydiler. Yahudiler kayırda borsayan, kayısı memleketke borsa, özünün şu koşer mahsulatlarıyla Allah'a magazinler kılıp, uşa cayda hareket kıladı. Öz Yahudi milleti göçke cüde itibar kıladı. Onlarda hem uşa halal soyulgen buluş gerek, özlerinin şeriatlarına göre. Bizim çünkü hareket kılışımız gerek. Kıyın işmez, kılış gerek. Şubhayı kendi oturulmasılık gerek. Hal kılışı geçim topuş gerek. Ha, kameramız tezgara bo'lib qolganligiga bazı birodarlarimiz noto'g'ri tushunishibdi. Chap qo'lda ichish sunnatga xilof bo'ladi. Gulnora Madatova degan singlimiz duo qiling ustoz debdilar. Albatta duo qilamiz. Oxirida inshaalloh barcha duo so'raganlarga birgalashib duo qilamiz. Abudjon Xoliqulov degan birodarimiz savol, issiq ovqatni puflab yeyishga shariatimiz nima qila? Nima deydi debdilar? Ovqatga puflab yeyishlik, ya'ni issiq ovqat, choy, shunga o'xshagan narsalarni puflashlik makruh hisoblanadi, makruh amallardan. Chunki nafasda taomga madaniyatsizlik tashqaridan ko'rinadi va mikroblar tushishi bor. Sovuqni o'zi kutish kerak. Abridu bitta'am degan ma'noda buyruqlar, tavsiyalar bor. Taomni sovutibroq yeyish kerak, qaynoq ichishlik to'g'ri emas, lekin sovutishlikda uni puflash makruh hisoblanadi. Qo'y so'yganda ham e'tibor bersangiz, qassoblarning ba'zisi qo'yni puflaydi. Makruh shu. Uni nasosda damlasa mayli, lekin og'iz bilan puflashlikni karohati bor. Makruh amal, puflamaslik kerak. Samandar Akilov degan birodarimiz savol. Saroy mullalari shariatni va Alloh hukmlarini siyosatga moslashtiradiganlarning hukmi qanday? Eng achinarlisi, ularni yo'l qilayotganlarini hatto dinda yangi bo'lgan jumaga chiqadigan musulmonlar ham bilishadi, yolg'on gapirayotganlarini. Savol berib, orqasidan javob berdilar. Demak, İslam dini haqida va İslam dinini siyosiylashtirishlikning yomonligi haqida bildirmoqchi bo'ldilar. Buni yosh bolalar bilishligini aytayaptilar, to'ppa-to'g'ri yosh bola ham biladi. Lekin yosh bolalar bunaqa farosatsiz savol bermaydi. O'sha yosh bolalardan ham sal farosatdan yo'qsil bo'libsiz. Saroy mullasi degan oldin gapga ta'rif yasashimiz kerak. Kim saroy mullasi? Eng ko'p ishlatadiganlar saroy mullasi degan gapni eng ko'p ishlatadiganlar dinsizlar. Ateist dahriylar saroy mullasi deb mulla kalimasini, ilm kalimasini pastga urishlik uchun ishlatadi. Bugungi kundagi holatni aytayapman. O'zi saroy mullasi qadimdan saroyga yaqin yurgan, saroyning amrlariga
haromni halol qilib, halolni harom qilib bergan odamlar to'g'risida gap emas u. U bor, u uni alohida mavzusi bor. Ularni ahli ilm deyilmaydi, mulla ham deyilmaydi. Ularni sharlatan deyiladi. Lekin bugungi kunda bu kalimani ishlatayotganlar besunnatlar. Nimaga? Suhbat maydonida saroy mullasi deb tahqir qilib, sizni asabiylashtirishga harakat qilib, o'zini kallasida gapni gapiradi. Chala mullalar ham deb aytdi, chala mullalar ham deydi. Neo jadidchilar bor. O'zini jadidchilikning davomchisi deb atayotgan qaloq odamlar. Chala mulla deb qo'yadi. O'zi ikkita oyat o'qiy olmaydi. U kishi butun mulla ekan. Shu neo jadidchilar bilan gaplashing, chala mulla deydi sizni. İkita oyat o'qib bersangiz, tafsir qilib bersangiz. O'zlari to'la mulla ekanlar. Yana o'sha bu mir quruqqa o'xshagan, mana bu rahit tug'di degan bolalar bor. O'zi rahit, jigara kasal odamlar bor. Sular savob mulla deyapti. Bularning kalimalari og'izdan chiqayotgan yil ma'no mantiq tarozi bosmaydi. Ya'ni islom dunyosida musulmon ummatining qabuliyatida gapi gap emas odamlar. Ularga farqi yo'q. Ularga dahriy bo'lsa ham, xavorij bo'lsa ham, fohisha bo'lsa ham, zinokor bo'lsa ham, ularni ma'qullashlari uchun bitta gap gapirib bersa bo'ldi. Do'stimsiz, dugonamsiz, boyfriendimsiz deb yuraveradi. Shunaqa odamlar. Bechora odamlar, din uchun, musulmonlar uchun manfaatli ishi yo'q, hayoti mobaynida bunaqa ishi yo'q. Nima deydi? Islom haqida, din haqida mavzu bahs yuritadigan odamlarni saroy mullasi deydi. Sanlar unda shayton mullasi sanlar. Nima farqing bor? Dinga diyonatga umuman aloqasi yo'q odamlar. Saroy mullasi degan gapni kelishib olishimiz kerak. Kim saroy mullasi? Savol bergan birodarimiz shatta bo'lsalar, Samandar Aqilov, keling, saroy mullasi degan gapni ta'rifini qilib olaylik. Masalan, menga nisbatan ham saroy mullasi deyishadi. Men saroyga umuman aloqam yo'q. Meni yoqtirmasa saroy mullasi deyish kerak. Kampir bor Umma Abdulaziz degan. Saroy mullasi deydi. Ha sen o'zing kimsan? Qizingni sotgansan qidiruvdagi odamlarga. Kimsan sen? O'shani eri telefon qilyapti bir kun menga. Ulug'bekmi degan? Gapidan lata hidi keladi, lata. Keyin aytdim, menga qarang, siz o'zingiz telefon qilmayapsiz, sizga xotiningiz telefon qildiryapti desam, yo'q, o'zim telefon qilyapman desa, telefonni narayog'idan baqiryapti Umma Abdulaziz. Er Smirna. Telefonda Smirna turibdi. U yoqdan subtitrlik qilyaptilar. Subtitrlik. Er bechara menga gapiryapti. Shunaqa xotinlar saroy mullasi deyapti. Ularni gapini olamizmi? Yo'q. Eshakning xangraksi bilan bir xil ularni gapi. Nimaga u o'sha qizini Skype bilan Turkiyadagi bolaga nikohlaganligi haqidagi mavzudan qochyapti? So'ranglar. Nimaga qochyapti? Nimaga nikohlagan? Nimaga ajratib olgan? Turkiyadagi boladan nimaga ajratib olgan? So'ranglar. Ha, tegib ketdi. Battar bo'linglar, sizlarni abjag'iylarni chiqaramiz shunaqa qilib. Saroy mullasi degan kalimaga kelishishimiz kerak. Xo'p, saroy mullasi to'g'ri emas. Ulama us-salatin. Sultan ulamolar. Xo'p, siyosatga moslab halolni harom, haromni halol qilib berishlik joiz emas, mutlaq harom narsa. Lekin uni kimga ishlatamiz? Anvar Qolakaga ishlatasizmi? Minbarda turib halol haqida gapiryapti. Kuniga haftasiga nechta janozani o'qib, odamlarning
Mayitlarni ko'minishida janozasiga o'qiyapti. To'ylarga borib haloldan da'vat qilyapti. Haromdan qaytaryapti. Nikohlar o'qiyapti. Kim saroy mullasi? Kelinglar, kelishaylik. Savol bergan birodarim. Qattagi açıp qolgan kampirni gapi bilan saroy mullasi deymang hamma odam. Müslümanlar için hizmet kılıyorken insanlarını hizmet kılalmayabilirsiniz mi? Cim durayım. Hiç kim sizden yordam talep kılmayabildi. Zarar vermeyin Müslümanlara. Bu ümmetinin özünü hizmetçileri çıkadı. Sizge muhtaçmaz. Saray müllerleri degen Allah'a da sahife açıştı. İlk açken külleri diye biz ilan kıldık. Dahriler. Dahriler, Muhammed Oğuzhan degenini dahri dedim, birinci günden başladı. O şey mırkuruklar şöyle bilen cüddü apak çapak bu yürüyüşte, bizge karşı. Hazretinin kitapları doğrusu tankıt geplerini saray müllelerden padelisek yürüdü, şari kılık. O şey mırkuruk, safsata bas. Fahşenin gepi bilen işkile degen. Bora vur, yürü vur, kalka borasan. Kulingdan nima keladi? Hech narsa kelmaydi. Seni atrofingda yig'ilgan shoqollarning hammasi bitta axlat chelaydagi odamlar. Bir tiyinga qimmat odamsizlar. Bir tiyinga o'sha fitnachilarni aytayapman. Bir tiyin ulardan qadrli. Saroy mullasi deb qo'yadi. Ha, saroy mullasi degan sahifani dahriylar ochgan. Dahriylarga quloq solasizmi? Farosatdan bo'lish kerak ozgina. Kim nima desa ergashib ketavermaysiz. Ha endi Allohning hukmlarini siyosatga moslashtirish. Mana bu joy ham kelishimiz kerak. Hali yuqorida aytdim, hizbiy jamoalar aqidaga aloqasi bo'lmagan, aqidaviy bo'lmagan masalani siyosiylashtirib, siyosiy mavzularni aqidaga kiritishga harakat qilishlari noto'g'ri narsa mana shu. Eng nozik nuqtalardan bittasi shu. O'g'rining qo'lini kesish aqida masalasi emas bu. Jinoyatga jazo masalalaridan va uning bir qancha asoslari bor. Otarchi baram Dinnur degan. O'zicha besunnatlarning savolini qo'yib qo'yib, og'zini qiyshaytirib o'tiribdi, musulmonlarni mot qildim dedi. Kesin? Bizning oldimizda shu gapni gapira olaydimi? O'zi atlas ishton kiyib, birovlarni to'yda jilkinlab yuribdi, jilpillab. Sen oldin atlas ishtonni yechib shim kiyib ol. Keyin musulmonlar haqida gapirasan. Otarchi. Beynamozni o'ldiradi. Uchta mazhabni o'ldirarkan, Hanafilarda darro urarkan, qamab qo'yarkan, beynamozni o'ldirgan hamma narsani inkor qilaman. Besunnatlarni gapi bu, seni gaping emas. Buni javobini berganmiz biz, bu ham aqida masalasi emas. Lekin Ibn Taymiya aytadiki, İslom tarixida namoz o'qimaganligi uchun o'ldirilgan biror dona shaxs yo'q. Biror dona shaxs yo'q. Bu atlas ishton kiyib olgan Dinnur. Tarixni o'qigin. İslom haqida gapirmoqchi bo'lsang. Bo'lmasa aralashma. Bor o'zingni o'sha otarchiligingni qilib yuraver. Biz aralashmayapmiz-ku seni atlas ishtoningga. Bu din bu, bu din bu, şeriat bu, nasab bu. Bunga til tekkizmasan. Ve sünnetlerini yapın, köçürüp koyasan, o zihni Allah'ımı korsatır. İnsan sıfatı da Allah seni yaratkarlık için hürmet kılamaz. Lekin, hulkin kılıyatken işin insanlık işimez. Saray müllesi, mündağıdı, mündağıdı, kel otur, baslaş, kaysı mavzu senge yok mu yaptı? Zinakarı taşboran kılıç mavzusu yok mu yaptın mı sanki? Kel otur. İlmi asası ispatlar veremez. Oğrunu kolunu kesiş. Bey namazını öldürüş. İslam bundan ibaretmez. İslam'ın akide babımez bu. Saval bergen biraderimiz. En açılarlıysa diyepsiz. Yol kılıbken hatalarını yaşbalayan bilet diyepsiz. Samandar Akilif. Eng achinarlisi sizni bu bir savolni berayotganligingiz. Mavzuni bilmaysiz.
to'la qonli qamrab olmagansiz, o'tirib suhbat qilishlikka iqtidoringiz, qobiliyatingiz yetmaydi. Uzoqdan turib klaviatura qahramonisiz, xohlagan narsangizni yozasiz. To'g'ri emas. Otabek Muxanov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, otamni duo qiling iltimos, dardlariga Alloh shifo bersin, hidoyatga qaytdilar alhamdulillah debdilar. Alhamdulillah, shu otangizni haqqiga qilayotgan duolaringizni Alloh subhanahu va taolo dunyo oxiratda o'zi qabul qilsin, hidoyatlarini Haq subhanahu va taolo muborak qilsin, abadiy hidoyatning samarasidan jannat bilan Alloh taolo o'zi mukofotlasin. Barcha musulmon ummatining otalarini yu farzandlarini hidoyatda barqaror, bardavom qilsin. Bemorlarga Alloh taolo o'zi shifo ojil ato qilsin. Asl Xon degan birodarimiz. Ustoz, savolim bor edi. Tanbihul g'ofilin degan kitobga nima deya olasiz? Debdilar. Savol odobiga ko'ra biroz oxiri tumtoqroq bo'lib qopti. Tanbihul g'ofilin Ibn Hajar Asqaloniyning to'plagan kitoblaridan ichida targ'ib ma'nosida zaif, o'ta zaif va ba'zan mavzu hadislarni ham kiritilgan. O'sha mavzularini aytib, zaifligini e'lon qilib, targ'ib ma'nosida bir qancha muddat bizni diyorlarda, xutbalarda bundan foydalanilgan. Foydalansa bo'ladi. Mana bu Dilmurod degan birodarimiz Misrdan, Misrda o'qiganlar, bitta hozir o'sha kitobni tarjima qilganlar, Mubashshir domlamiz buni ilk shu fikr mediyada menimcha bosib chiqarganlar. Albatta, o'sha bosish jarayonida zaiflarini, o'ta zaiflarini, hatto mavzularini ilova qilib bildirib ketishgan. Zaif, o'ta zaiflarni e'lon qilish, mavzulardan foydalanmasdan tarxib ma'nosida boshqa mavzular, boshqa hadislardan foydalanishlik joiz. Musofirdamiz, duoga muhtojmiz debdilar. Ashur Muhammad ibn Mirzajon degan birodarimiz, Alloh taolo musofirda yurgan barcha musulmon birodarlarimizga o'zi nusrat, g'ayrat, himmat, saodat bersin. Qilayotgan ishlarida o'zlarini aziz, boshlarini tik, maqsadlarini oliy qilsin. Boshlagan ishlarining oxiriga barakot bilan yetib borishlarini va o'zlarining ahllariga g'animatlar bilan qaytishlarida sog'-salomatligini so'raymiz. Haq subhanahu va taolo barcha musulmon, xolis, samimiy musulmonlarimizni safardagilarini o'zi himoyasiga olsin. Ularning qilayotgan ishlarida Haq subhanahu va taolo o'zi vakil va kafil bo'lsin. O Tursunov, Tursunov degan birodarimiz, Hazrati Davudga deb jonliq so'yish, ya'ni atab so'yishadi. Shu joizmi? Javob uchun rahmat debdilar. Joiz emas. Soyuq jonliq so'yishlikda faqat va faqat bismillahi Allohu akbar deb so'yiladi. Bismillahi Allohu akbar deb so'yiladi. Kimgadir deb atab falon narsa deb so'yishlik to'g'ri emas, joiz emas. Zaynab Ibragimova degan singlimiz kasallikka tavsiya qildilar. Xo'p, inshaalloh siz aytganini ham qilamiz. Xo'p, Usmon Sagdiyev degan birodarimiz, assalomu alaykum, Misr davlati haqida gapirilganda Misrda Qur'on o'qilgan degan ta'rifni ko'p eshitganman. Nima uchun bunday deyiladi debdilar? Qur'onda Misr haqida oyat kelgan. Misrning boshqa qotyapti yana, endi qotmas inshaalloh. Xo'p. Misrda Qur'on o'qilgan degan ta'rifni ko'p eshitganmiz debdilar. Ta'rifni ko'rish kerak, qaysi ta'rif, kim bergan u ta'rifni? Unga qarab aytiladi. Lekin Misr haqida alohida Qur'onda
Mısır'ın nomi bor, Mısır'ga kirishda yozib qo'yilgan o'sha oyat bor. Madabunbek Ummatov degan birodarimiz yaxshi savol beribdilar. Assalomu alaykum ustoz. Farzandlarimizga namozni, Qur'onni o'rgatish, yodlatish borasida maslahat bersangiz. Qanday usulda ularga malol kelmaydigan, bezdirmaydigan shaklda Qur'on o'rgatsak, yodlatsak bo'ladi. Shu bilan birga ota-onamizning haqlariga ham duo qilsangiz deb. Mashalloh bizda ko'p uzilish bo'lyapti. Menimcha oxirgi savolni o'qiymiz, to'xtatamiz shekilli. Biraz uzayıp gitip katıp kalı yaptı. Samandar Akilov birodarimiz sizni qayerdan topsa bo'ladi debdilar. Men Toshkentda turaman. Toshkentda Shayxon Tohir tumanida aloqada turaman. Profilimga, messengerimga yozsangiz, uchrash maqsadida har doim uchrasak bo'ladi. Ya, Samandar Akilov haliga halol go'sh yo'q joylardagi kishiga fatvo berib olyaptilar. Bismillah, Alloh akbarni o'zingiz aytib yeyaverasiz go'shni debdilar. Bekor gap. U hadis sharif nasx bo'lgan. U hadis sharif ilk Makka davrida aytilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qulu bismillahi fakulu deganlar. U musulmonlar go'shlariga o'zlari ega chiqqan unga qadar bo'lgan davrda aytilgan. Samandar Akilov birodarimiz, bunaqa shoshqaloqlik qilmang. Haromni halol qilishligingiz to'g'ri emas. Xo'p, Madaminbek Ummatov degan birodarimiz. Ustoz, halol go'sht masalasida gap ketganda ba'zi qassoblarimiz jonlib so'yayotganda Bismillahi Allah akbar kalimasini bilishmaydi shekilli, siz ayting deganlari bo'lgan. Bu o'tadimi yoki so'yayotgan kishi aytishi shartmi dedilar. Nozik masala, albatta so'yayotgan kishining o'zi aytishi shart. Kim pichoqni tortayotgan bo'lsa, o'sha Bismillahi Allohu akbar deyish kerak. Hatto ulamolar aytadiki, pichoqni ikki kishi ushlagan bo'lsa, ikkalasi aytish kerak. Bismillahi Allohu akbarni boshqa odam aytib, boshqa odam so'ysa halol bo'lmaydi. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Bismillahi Allohu akbar 3 ta kalima o'rgatib qo'yish kerak. O'shani aytish bilan qo'yni yoki jonlig'ini so'yish kerak. Azizlar, endi duo qilamiz. Bugun sal cho'zildi bizning suhbatimiz. 2 soatga yaqin bo'pti. Endi biz biroz betoblikka ozgina charchadik. Hali yarim soat qilganmiz suhbatni. Yana diydor barchamizga nasib qilsin. İnşallah sohbetlerimizi bardavam kılsın. Hak Subhanahu ve Teala bu sohbetlerimizden menfaatlantırsın. Onge amel kılıp barışlığımızda o da tafiq, hidayet, rüşt ata kılsın. İlimlerimizge Allah Subhanahu ve Teala amel kılıçlık tafiqini bilen ziynetlesin.
bemorlarimizga shifo bersin. Farzand zurriyatlarimizni ortimizdan merosxor bo'lib, ilm, ma'rifat, da'vat yo'lida xodimi shariat bo'lishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Ahli ayollarimizning tavfiqini ziyoda qilsin. Turmush o'rtoqlariga muhabbatli ayollarni Alloh subhanahu va taolo o'zi ko'paytirsin. Xiyonatdan, riyodan, sum'adan, shirk, kufrdan Alloh taolo barchamizni o'zi asrasin. Ba'zi erkaklar bor, ayoli xiyonat qilib eziladi. Ba'zi ayollar bor, erining behurmatligidan eziladi. Be'etiborligidan eziladi. Alloh taolo mana shu muammolarga ham o'zi yechim ato qilsin. Halol nikohdagi er-xotinlarning o'rtalaridagi muhabbatni o'zi ziyoda qilsin. Qiyinchilik, qafas dunyosidan Alloh subhanahu va taolo erkinlik, saodat dunyolarini barchamizga o'zi ato qilsin. Bizlarni Lut qavmiga halloslab yetib kelgan bachchavozlar safida bo'lishligimizdan Alloh subhanahu va taolo o'zi panoh bersin. Bizlar bir oz xijolat bo'lsak-da Alaysa fikum rajulun rashid deb, voy oranglarda bir to'g'ri odam yo'qmi? Voy insofli odam yo'qmi sizlarga deb yig'lagan Lut alayhi salatu vasallamning safida bo'lishligimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Lut alayhi salatu vasallam kabi payg'ambarning yo'lida turishlik shijoatini bizga Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Bachchavozlarning dunyoyu oxiratdagi xorliklariga bizlarni guvoh qilmasin. Bizlardan ularni uzoq qilsin. Yer yuzida musulmonlarni mazlumlari, musulmon yurtlarining mazlum bo'lib turganlari bor. Alloh taolo ularga najot bersin, nusrat bersin. Bu bizni suhbatimizni eshitib turgan birodarlarimiz, otalarining, onalarining haqqiga duo so'raganlar, farzandlarining haqqlariga duo so'raganlar bor. Barchalarimizdan xolis samimiy duoni Xudo taolo o'zi ijobat qilsin. Qalblarimizda biz uchun yashirin bo'lgan faqat va faqat Alloh o'zigina biladigan ehtiyojlarimizni Alloh taolo o'zi ijobat aylasin. Bizlar uchun biz so'ragandan ko'ra afzal amaliyotlarni, afzal ajrli amallarni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuk va natubu ilayk va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.